Kim meni kennayamga, ya'ni akamni xotiniga meni akamni dushmani deb tanishtirib qo'ygan? Men tushunmayman. Akam borligida hammasi, akam yo'q bo'lsa itdan behurmat ko'radi. Akam borligida Feruzjon, akam yo'q bo'lsa Baqilajon, u akam borligida ovqatlar ham bo'ladi, akam yo'q bo'ldi, mana shu molga yem bergandek, tushunyapsizlarmi? Va kennaya bu sizlarni to'ylar tashkil topish uchunchi eng ko'p harakatni bilasizmi kim qilgan? Men qilganman, akam emas. Men chakana g'isht tashib yuborganmanmi ko'chadan uyga? Ha? Rossiyada o'rislardan ko'p yurganman, bilasizmi shuni? Siz yo'q, siz o'zingizcha akam borligini qilasiz. Keyin холодильник da 7 ta pomidori bor edi, hammasini yeb bersangiz bir narsa demayman. Siz akam bilan urushib qolsangiz, ajralib ketmasliginglar uchun eng ko'p harakatni men qilaman, chirib ketmasligi uchun. Bilasizmi shuni? Yo'q, bilmaydi. Akam ham, siz ham, to'g'risi, oila poylang bilan meni g'ashimga tegishdingda. Akam hamcha zuhum o'tkazgan paytida. Senlarni bolang bo'ladi-yu, meni jiyanim bo'ladi. Ishonish, meni o'zimni jiyanim bo'ladi.